Assalomu alaykum. Всем добрый день. Doktor Hammaton Nazmi, do'stmi, qizlarjonlar, tuzukmisizlar? Kuninglar yaxshi o'tyaptimi? Man ofisdaman. O'zimga hozir куриный суп tayyorlayapman. Xudam o'zi куриный суп tayyor kunam. Вот, Dina ina уже bitta xudam. Вот. Вообще вкус бомба, doktor. Вообще hech xil ta'rif kunam намедонам. Худатон омода ақаллан ами якта пакетишка гифта худда бинитон. Вообще zo'r будааст. Hozir ина man tayyor мекунам. Оби гарм. Вот, доставкаи ҳозир бировардам. Встречаҳоя гузарондам. Вот. Кун обед.